Ochsam haqiqatni bitta argument bilan yopiladi yuzing. Qancha yo'lama oshpaz, endi taomga yetmaydi tuzing. Qo'lamani yodlasang ham, lekin man yaratganman bu tizimni. Ijodim bo'ladi endi ancha qiziq. O'taman bo'lsa ham qizil. Ming bora afsus, eshitdim treklaringni. Bilmagandim deding bunchalar so'z. Nosog'lom hislaringni yetkazish uchun o'zingga kerak prodyuser. Ob havoga qarab o'zgaradi teringda tuz. Million, million qilmoqchi bo'ldi havoni oson million. Yozib bergan asarlaringdan oddiy kontentim maniliroq. Stress qo'shimchasisiz bir kun yig'aman sold out stadion. Bilaman bu olmaydi oson, lekin ikkita manekenni sudrash bundan ham qiyinroq. Ochsam haqiqatni bitta argument bilan yopiladi yuzing. Qancha yo'lama oshpaz, endi taomga yetmaydi tuzing. Qo'lamani yodlasang ham, lekin man yaratganman bu tizimni. Ijodim bo'ladi endi ancha qiziq. O'taman bo'lsa ham qizil. Bu trekim hech kimga dismas, erkin ijod, tillarda mixmas, oshmasin keksalarni istimas. Javob yozishga hech urinmasin, shunchaki hazil, qilinglar hazil. Chayon endi istarasiz. Fe'lga qofiya, fe'lga qofiya kechirasiz.